Devolamizda ko'chaga chiqish bilan Xudo harom qilgan sigaretni olib tutatamiz. Yana qo'lga qistirib oladi, duo qilayotganda bitta qo'lida sigaretda duo qilyapti. Kimga kerak bu duo? Qo'limizda Xudo chekmagin degan narsa turibdi-da. Kimga kerak? Kim qabul qiladi bu duoni? Bu holat kuni bilan kechgacha davom etyapti bizlarda. Oddiy misol, buni hech kim gunoh ekanligini his ham qilayotgani yo'q. Bundan xijolatdan bo'layotgani yo'q. Undan boshqa gunohlar qancha oshkora va maxfiy qilayotgan gunohlarimiz. Alloh ko'rib turibdi degan tuyg'uda bo'lsak, insonning na qo'li, na tili birovga azor berishlikka yetmaydi, bormaydi u darajaga. Xudo meni ko'rib turibdi, ertaga nima deyman degan narsa qiynab turadi. To'rtinchisi o'lim meni ketimdan ergashib ta'qib qilayotganligimni his qilganligim uchun Allohning dargohiga bir xayrli amallar bilan boray deb harakat qildim degan ekanlar. Hammamizni ajalimiz onadan tug'ilgan kunimiz ketimizga soyamizni singari ergashtirib olingan. Mana shuning uchun to'rtta narsani aytdilar. Hasanul Basriy zuhudlik maqomiga 20 ta aytmabdilar, 50 ta aytmabdilar. Yana biz nima deymiz? Sahobiylarning hayotidan gapiramiz, ulug' avliyolarning hayotlaridan gapirsak ha endi biz unaqa bo'la olmaymiz-da deb qo'yadi yana. Nimaga bo'la olmaymiz? Ular nima yeyishdi-yu, biz nima yeyapmiz? Ularning dasturxonida nima bor edi-yu, bizning dasturxonimizda nima bor? Ular nima minishdi-yu, bizlar nima minayapmiz? Ular nima kiyishdi-yu, bizlar nima kiyapmiz? Ular qanaqa joylarda, uylarda yashashdi-yu, biz qanaqa uylarda yashayapmiz? Nima uchun bo'la olmaymiz? Bu bilan o'zimizni aldamaylik. Ular ko'rmagan, yetti uxlab ko'rmagan ne'mat ichida yashayapmiz. Faqat bu ne'matni qadri va bu ne'mat berguvchini hurmati yo'qligi uchun bizlar butun hayotimizni shu nafsimizni ozuqasi, nafsimizni rozi qilishlik bilan o'tyapmiz. Kerak bo'lsa, o'sha soqoqqa borib,